Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. 2018 dan beri Moskvaga kelaman. Shu paytgacha hech отделение ga tushmadim. Kecha yaqinda отделение ga tushdim. Shuni olib kirib ketdi. Shunday kirsam, o'zimga o'xshagan muhojirlar 40 ta. Kechki payt nechida kirdim ekan? 8 larda kirdim. Olib kirdi. Полный dokumentlarni olib qo'ydi, telefonlarni olib qo'ydi. Undan keyin partnерlarni oldi, ремень ni oldi. Чтобы o'ziga o'zi bir narsa qilib qo'ymasin deb shunaqa olib qo'yar ekan. Hammani ikkita ikkita qilib подвал ga olib chiqib, qop qorong'i xonaga qamab qo'ydi. Endi u joyda 18 soatmikan yotdim. Och qorin, ovqat ham bermadi. Eshikka, tashqariga chiqay desang ham chiqarmaydi. Qisib yotasan dedi. Pul beray bo'lmasa qo'yib yubor, pul bilan gaplashaylik. Unaqasiga ham ko'nmaydi. Ana shu 18 soat o'tirgan bo'lsam, endi xayoldan nimalar o'tmadi, o'zim bilamanda. Shu menga o'xshab tushganlar bormi? Keyin oxiri chiqardi, chiqarib dokumentlarni tekshirdi, hamma narsa joyida. Shunday qo'yib yubordi. Проверка dokumentni olib kirib ketib, 18 soat подвал ga olib chiqib qamab qo'ydi lekin. Juda yomon bo'ldi. Hech bunaqa bo'lmadim boru. Kirsalaring ham, olib kirib ketsam mabodo sizlarni ham. Ko'ngilni xotirjam qilinglar. Dokumentdan muammosi bo'lsa, olib qolib yo shtraf qiladi, yo deport qiladi. Agar dokumentda muammosi bo'lmasa, shunday tekshirib qo'yib yuborar ekan. 2 kun bo'ldi tushganimga. Чтобы ehtiyot bo'linglar, tog'larni ko'rsalaring, нормально reyd boshlangan shekilli. Agarda siz Moskva, Московский oblastida bo'ladigan bo'lsangiz, bu video sizlarga tegishli. Oxirigacha ko'ringlar, ogoh bo'linglar. Vahima qilish niyatim yo'q. 1-sentyabrdan boshlab, agarda siz 90 kundan oshiq yurmoqchi bo'lsangiz, ya'ni ishlamoqchi bo'lsangiz, patent orqali yoki o'qimoqchi bo'lsangiz, sizda Amina ilovasi kerak bo'ladi. Do'stlar, Amina ilovasi, bilasizlar, registratsiya hisobida. Oldinlari hamma qog'ozda registratsiya qilardi. Hozirgi kunda birinchi patent asosida yurganlar registratsiyani Aminaga almashtirildi. Undan keyin mana hozir studentlar ham shu holatga tushdi. Do'stlar, buning uchun hozir oldindan nima qilib qo'yish kerak? Agar sizlarda mana bu ya qizil karta bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni тройка bo'lmaydigan bo'lsa, московский va sizlarga dehqoncha qilib tushuntiraman, yashil karta deymiz, hammamiz o'rganib qolganmiz. Yashil kartalar bo'lmaydigan bo'lsa, hozirdan borib bemalol shularni topshirib qo'ysanglar, 1-sentyabr tayyor bo'ladi, olib kelsanglar ham bo'ladi. Bu videoni barcha musofirlar tarqatib qo'yinglar, sizlarga foydali bo'ladigan umiddaman. Mayli, negativ yozsanglar ham biz rozimiz. Самое главное, biz obunachilarimiz bor, layk bosib qo'llab-quvvatlab yurgan odamlar. Gaplashamiz. Rossiyada yurgan aka ukalar, men shu fikrga keldimki, shu 3-4 kunni ichida ijtimoiy tarmoqlarni kuzatyapmanki, har xil dahshatli shu reydlar bo'layotganini ko'rib, kuzatib boryapman. Bundan buyog'iga Rossiyada ishlash judayam qiyin bo'lib boryapti. Лучше boshqa davlatlarga ishlashga ketish kerakmikin deb o'ylab qoldim. Sabab, hamma dokumentimiz joyida bo'lsa ham, pasportni qo'ldan olib, проверка qilamiz deb olib ketib, 5-6 soat tikka turg'izib qo'yapti. Men уже shunday fikrga keldim. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Shu videoga bittadan layk bosib qo'yishni unutmang. Omskdagi yong'inda ikki nafar o'zbekistonlik jarohatlandi. O'zbekistonning Novosibirskdagi bosh konsuli Aslam Akbarov 15-avgust kuni Omskda qurilayotgan ko'p qavatli uyda sodir bo'lgan yong'inda jabrlangan ikki nafar o'zbekistonlik holidan xabar oldi. Shifokorlar ma'lumotiga ko'ra, ikki fuqaroning ham ahvoli og'ir. Ular reanimatsiyada davolanmoqda. Ulardan biri sun'iy nafas olish apparatiga ulangan. Yong'in payvandlash ishlari vaqtida izolyatsiyaning yonib ketishi oqibatida kelib chiqqan. 2026-yil 1-sentyabrdan boshlab Rossiyada xorijiy fuqarolar uchun tibbiy ko'rikdan o'tishning yangi qoidalari kuchga kiradi. Mamlakatga 90 kundan ortiq vaqtga kelgan chet elliklar kirgandan keyin 30 kalendar kun ichida tibbiy ko'rikdan o'tishlari shart. Ilgari bu muddat asosan Rossiyaga ishlash uchun kelgan chet elliklar uchun belgilangan edi. Endi bu talab mamlakatga 90 kundan ortiq vaqt qolishni rejalashtirgan barcha chet el fuqarolariga nisbatan qo'llaniladi. Tekshiruv xavfli yuqumli kasalliklar va OIV infeksiyasi yo'qligini, shuningdek, taqiqlangan moddalardan foydalanishni tekshirishni o'z ichiga oladi. Jarayondan so'ng tibbiy xulosa, shu jumladan, elektron shaklda ham beriladi. Ma'lumotlar Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligining yagona axborot tizimiga kiritiladi. Agar chet el fuqarosida xavfli kasallik yoki taqiqlangan moddalardan foydalanish tashxisi qo'yilsa, tibbiy tashkilot 24 soat ichida Rossiyadan deportatsiya qilish mumkin bo'lgan qaror uchun Ichki ishlar vazirligi va Rosobnadzorga xabar berish kerak. Shu bilan birga, tibbiy ko'rikdan bosh tortganlik uchun undan qochish yoki jazo choralarini kuchaytiradi. Shu bilan birga, tibbiy ko'rikdan bosh tortganlik yoki undan qochish uchun jazo choralari kuchaytiradi. Qoidabuzarlar vaqtinchalik yashash muddatini qisqartirish, shuningdek, 25 ming rubldan 50 ming rublgacha jarima va ma'muriy deportatsiya qilinishi mumkin. Belgilangan muddat ichida jarimani to'lamaslik ikki baravar ko'payishi hamda majburiy deportatsiyaga olib kelishi mumkin. Sankt-Peterburgda huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari migratsiya qonunchiligining buzilishini aniqlash uchun keng ko'lamli reydlar o'tkazdi. Tekshiruvlar Viborskaya Naberejnaya, shuningdek, Kantimirskaya va Politexnicheskaya ko'chalarida bo'lib o'tdi. Huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari jami 119 nafar xorijiy fuqaroni tekshirib, ularning 19 nafarini turli huquqbuzarliklar uchun hibsga oldi. Reydlar odatdagidek ishdan so'ng charchab, uxlab yotgan muhojirlarni baqir-chaqir bilan uyg'otish, itlar bilan tekshirish va asirlardek muomala qilish bilan davom etdi. Port Pulkadan gapirib o'tamiz. 1-sentyabrdan muhojir yurtda yurgan vatandoshlarimizni nimalar kutmoqda? Mobilizatsiya, ya'ni без документ yurgan aka ukalarimizni 1-sentyabrdan keyin urush bo'lib ketadi degan gaplar, shunaqalar juda ham ko'p tarqalgan. Mana shu videoni oxirigacha ko'ringizlar, bittadan like bosib, mana shu video bo'yicha sizlarga ma'lumot berib o'taman. 1-sentyabrdan keyin reyslar uchmaydi degan savollar bor, telefon qilib so'rashadi. Video davomida sizlarga aytib o'taman. Hatman kanalimizga obuna bo'linglar. Aeroportdagi holatlar, yangiliklar chiqarib boraman. Savolga kelayotgan bo'lsak, то что 1-sentyabrdan keyin reyslar uchmaydi yoki qanaqadir mobilizatsiya bo'lib, без документ larni ham urushga olib ketib qolishi mumkin degan savollar juda ko'p keladi, juda ham ko'p so'rashadi. Bu hammasi gap yolg'on. Bu mobilizatsiya bo'lgan taqdirda ham kimki гражданин Rossiya, o'shalarga tegishli narsa. Agar siz гражданин O'zbekiston, гражданин Tojikiston bo'lsangiz, pasportingiz, гражданство ngiz, ya'ni Rossiyani fuqarosi bo'lmasangiz, bemalol chiqib ketaverasiz oldingidek. Ehtiyot bo'lib yuringizlar, bo'ldi. Bunaqa har xil mish-mishlarga, har xil xavotirlarga bormangizlar. Aeroport Pulkovo. Mana shu именно namuna kanalimga obuna bo'lib qo'yingizlar. Aeroportdagi holatlar, yangiliklar, aeroportdagi yangi chiqqan qonunlar, hammasini chiqarib boraman. Bittadan like bo'lsa, videoni tarqatib qo'yingizlar, xavotirga bormasdan. Xo'p, akalar, ertalabdan noxush xabar. Akalar, bu videoni Moskvada, Wildberriesda, Ozonda ishlab yurganlar ko'rsin. Akalar, ishiga ham, puliga ham, hammasiga qo'yinglar, akalar, boshqa ish topinglar. Jonni рисковать qilmanglar, akalar, ko'rib turibsizlar. Mana bugun ham Wildberriesga hujum bo'ldi Moskvada ertalabdan. Akalar, bu склад lardan chiqib ketinglar, iltimos. Yo uyga, uylarga ketinglar yoki boshqa ish topinglar. Hammani uyda ota-onasi kutib turibdi. Yana ba'zi birlarini ko'ryapman, shu hujumlarni videoga qo'yib tarqatyapti. Akalar, bu videolarni tarqatmanglar, qamalib yo'q bo'lib ketasizlar. Hali bu ketishda Rossiyada ishlayotgan mehnat muhojirlar nafaslarini ham o'ylab olishadi shekilli. Yana bir qonunga bir qancha o'zgartirishlar kiritildi. 4 avgust kuni Rossiyada 294 sonli federal qonun qabul qilindi. Yangi qonunga ko'ra, Rossiyada majburiy chiqarib yuborish, ya'ni deportatsiya qilishning 22 ta sabablari 45 tagacha oshirildi. Misol uchun, avvallari 22 ta sababga ko'ra siz deport qilishadigan bo'lsa, hozirda bu narsa 45 tagacha oshirildi. Masalan, politsiya yoki boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning qonuniy talablariga bo'ysunmaslik, mayda bezorilik, ayrim miting qoidalarini buzish va boshqa huquqbuzarliklar uchun ham chiqarib yuborish qo'llanishi mumkin. Shuningdek, migratsiya qoidalarini buzish va noqonuniy mehnat uchun ayrim jarimalar ham oshirilishi mumkin. Ushbu qoida 2026 yil 3 noyabrdan kuchga kiradi. Ushbu yangi qoida bo'yicha Telegram kanalimizda to'liq post joylaganman. Telegram kanalimizga o'tib, ushbu yangi qoida bo'yicha bemalol tanishib olishlaring mumkin bo'ladi. Reyddan qochib suvga sakragan migrantlar, reyd paytida o'rmonga qochgan, devordan oshgan, butalar orasiga yashiringan muhojirlar haqida xabarlar berilgan edi. Bu safar ular tekshiruvlardan qochib, to'lib toshgan, oqayotgan daryoga sakragan. Rossiyaning Blagoveshchensk shahri politsiyasi uch nafar muhojirni Zeya daryosidan chiqarib olib, ularni migratsiya qonunchiligini buzganlikda ayblanmoqda. Erkaklar hibsga olinib, politsiya bo'limiga olib ketildi. Muhojirlar Zeya daryosi bo'yidagi kafeda ishlagan. Reyddan qochib, suvga sakrab, qochib ketishga uringan. Yana bir ovqatlanish muassasasida ham tintuv o'tkazish paytida migratsiya qonunchiligini buzgan uch nafar muhojir aniqlangan.